Bugun ko'cha taomlaridan chempionni aniqlaymiz. Aka, koreys seriallarga o'xshab ko'chada ovqatlanar ekansizda. Koreys serial nima aloqasi bor? Oling bu yoqqa. Birinchi taomimiz no'xat sho'ri. Vau, ko'rinishga qarang. Narxi nechi pul ekan? 50 000. 50 000 so'm. Bismillahir rohmanir rohim. Tutun chiqishini qarang buni. Mazasi menga rosayam yoqdi. Men buni ikkinchi o'ringa qo'yaman. Ikkinchi taomimiz hasib, buni ham narxi 50 000 so'm. Yashang, ingichkaligini qarang. Mazasi yaxshi, sal achchiqligi bor ekan. Men buni to'rtinchi o'ringa qo'yaman. Tovuq oyog'i. Yashang, bu ham 50 000 a? Ha. Bismillah. Mazasi zo'r ekan. Men buni uchinchi o'ringa qo'yaman. Ko'chani qirol taomi bozor xonimi. Paketchasi yo'q ekan. Bismillah. Haqiqatda qirol, birinchi o'rin. Voy, norinni oxiriga olib qo'ydinglar. Ham ko'rinishini qarang. Qasdi yo'q ekan faqat. Beshinchi o'rin bo'lishga majbur. Ketma-ketlikdan rozimiz. Ochig'ini aytganda birinchi o'rin bilan ikkinchi o'rin joylanmasa zo'r bo'lardi, lekin endi kech. Rahmat.